Patent test savollari 2025-yil iyul oyida o'zgardi. Hozir yangi 11 test variantlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi variant. Birinchi 4 ta vazifa audirovaniyadan bo'ladi. Dialogni tinglang va birinchi, ikkinchi vazifadagi to'g'ri javoblarni belgilang. Здравствуйте! Я хочу сдать экзамен для получения патента. Добрый день! Вы можете сдать экзамен во вторник. С собой необходимо иметь паспорт и миграционную карту. Audioda shunday deyildi. Assalomu alaykum. Men patent olish uchun imtihon topshirmoqchi edim. Xayrli kun. Siz seshanba kuni patentga imtihon topshirsangiz bo'ladi. O'zingiz bilan pasportingiz va migratsionniy kartangiz bo'lishi kerak, deyildi. Endi pastdagi variantlarni birini tanlaymiz. Они говорят в центре тестирования. Ya'ni ular test olish markazida suhbatlashmoqda. С собой необходимо иметь migratsionniy kartu. Ya'ni siz bilan migratsionniy kartangiz bo'lishi kerak. 3-4 vazifalar. Dialogni tinglang va 3-4 vazifadagi to'g'ri javoblarni belgilang. Уважаемые покупатели, если вы потеряли свои вещи в нашем магазине, обратитесь к администратору. Audioda shunday deyildi. Hurmatli xaridorlar, agar siz o'z buyumlaringizni bizning do'konimizda yo'qotgan bo'lsangiz, administratorga murojaat qiling. Endi pastdagi variantlarni birini tanlaymiz. Вы можете услышать это объявление в торговом центре. Ya'ni ushbu e'lonni savdo markazida eshitishingiz mumkin. О потерянных вещах можно спросить у администратора. Ya'ni siz administratordan yo'qolgan narsalaringiz haqida so'rashingiz mumkin. 5-chi vazifa. Прочитайте объявление и выберите правильный ответ. E'lonni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Уважаемые граждане, оплачивайте свой проезд вовремя. Hurmatli fuqarolar, yo'l haqini o'z vaqtida to'lang. Такое объявление можно прочитать в автобусе. Bunday e'lonni avtobusda o'qishimiz mumkin. 6-chi vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Уважаемые гости, приглашаем вас на автобусную экскурсию по городу. Экскурсия будет 12 мая, во вторник, с 10 до 14 часов. Ждем вас около торгового центра «Мир». Hurmatli mehmonlar, sizni shahar bo'ylab avtobus sayohatiga taklif qilamiz. Ekskursiya 12 may seshanba kuni ertalab soat 10 dan to 14:00 gacha bo'lib o'tadi. Biz sizni Mir savdo markazi yaqinida kutamiz. Ekskursiya начинается в 10 часов. Ekskursiya soat 10 da boshlanadi. 7-chi vazifa. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Батыр приехал из Узбекистана. Батыр – строитель. Пишите нужное слово в анкету. Анкета. Как вас зовут? Меня зовут Батыр. Откуда вы приехали? Я приехал из Узбекистана. Кто вы по профессии? Я строитель. Строитель so'zini yozishimiz kerak.
Sakkizinchi vazifa. Сегодня суббота, а мама приехала вчера, пятницу. Bugun shanba, onam kecha juma kuni keldi. To'qqizinchi vazifa. В салоне сотовой связи я купил telefon. Men uyali aloqa do'konidan telefon sotib oldim. O'ninchi vazifa. Как вас зовут? Меня зовут Иван. Sizning ismingiz nima? Mening ismim Ivan. 11-chi vazifa. Мы приехали в Россию, потому что здесь есть работа. Потому что variantini tanlaymiz. Biz Rossiyaga kelganmiz, chunki ish bor bu yerda degan ma'noni bildiradi. 12-chi vazifa. 4 ноября в России празднуют День народного единства. Ya'ni Rossiyada 4 noyabr kuni milliy birlik kuni nishonlanadi. 13-chi vazifa. Столица Российской Федерации – Москва. Rossiya Federatsiyasi poytaxti – Moskva. 14-chi vazifa. Великая Отечественная война закончилась в 1945 году. 15-chi vazifa. Содружество независимых государств СНГ было образовано после распада СССР в 1991 году. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi 1991-yilda SSR parchalanganidan keyin tashkil topgan. 16-chi vazifa. Укажите флаг Российской Федерации. Birinchisini tanlaymiz. Статья 62. Конституция Российской Федерации определяет статус иностранных граждан на территории Российской Федерации. Согласно этой статье, иностранные граждане пользуются правами и несут обязанности наравне с гражданами Российской Федерации, кроме случаев, установленных федеральным законом или международным договором Российской Федерации. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi Konstitutsiyasining 62-moddasida chet el fuqarolarining Rossiya Federatsiyasi hududidagi huquqiy maqomi belgilangan. Ushbu moddaga ko'ra, chet el fuqarolari Rossiya Federatsiyasi fuqarolari bilan teng ravishda huquq va majburiyatlardan foydalanadilar. Federal qonun yoki Rossiya Federatsiyasining xalqaro shartnomasida belgilangan hollar bundan mustasno degan ma'noni bildiradi. 18-chi vazifa. Где происходит регистрация брака в Российской Федерации? В отделе ЗАГС. Записи актов гражданского состояния. Ya'ni Rossiya Federatsiyasida nikohni ro'yxatdan o'tkazish qayerda amalga oshiriladi? FHDYO bo'limida, ya'ni fuqarolik holati dalolatnomalarini yozish bo'limida ro'yxatdan o'tkaziladi. 19-chi vazifa. На территории Российской Федерации в отношении иностранного гражданина совершено преступление, куда он должен обратиться за помощью. В полицию. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi hududida chet el fuqarosiga qarshi jinoyat sodir etildi. U qayerdan yordam so'rashi kerak? Politsiyadan. 20-chi vazifa. Для постановки на учет по месту пребывания иностранный гражданин должен иметь паспорт и миграционную карту. Ya'ni yashash joyida ro'yxatdan o'tish uchun chet el fuqarosi quyidagilarga ega bo'lishi kerak. Pasport va migratsion kartasiga ega bo'lishi kerak. 21-chi vazifa. Если иностранный гражданин нарушил правила постановки на миграционный учет, то он привлекается к административной ответственности. Ya'ni agar chet el fuqarosi migratsiya ro'yxatidan o'tish qoidalarini buzsa, u ma'muriy javobgarlikka tortiladi.
22 vazifa. В случае выявления ВИЧ-инфекции у иностранных граждан и лиц без гражданства, находящихся на территории Российской Федерации, они подлежат депортации из Российской Федерации в порядке, установленном законодательством Российской Федерации. Верно ли это суждение? Верно. Ya'ni, agar Rossiya Federatsiyasi hududida yashovchi chet el fuqarolari va fuqaroligi bo'lmagan shaxslarda VICH infeksiyasi aniqlansa, ular Rossiya Federatsiyasi qonunlarida belgilangan tartibda Rossiya Federatsiyasidan deportatsiya qilinishi kerak. Shu hukm to'g'rimi? To'g'ri. Birinchi variantni yechib bo'ldik. Patent test savollarining ikkinchi varianti. Birinchi, ikkinchi vazifalar. Прослушайте диалог и выберите правильный ответ в заданиях 1 и 2. Dialogni tinglang va birinchi, ikkinchi topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Извините, вы выходите на следующей остановке? Нет, я выхожу через одну остановку. Audioda shunday deyishdi. Kechirasiz, siz keyingi to'xtalishda tushasizmi? Yo'q, men yana bitta to'xtalishdan keyin tushaman. Они говорят в автобусе. Ular avtobusda gaplashmoqda. Он выходит через одну остановку. U yana bir to'xtalishdan keyin tushadi. Uchinchi, to'rtinchi topshiriqlar. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ в заданиях 3 и 4. Внимание! Кто потерял свой телефон в магазине «Цветы», может взять его у администратора магазина. E'londa shunday deyildi. Kim telefonini gullar do'konida yo'qotib qo'ygan bo'lsa, uni do'kon administratoridan olishi mumkin. Вы можете услышать это объявление в торговом центре. Ya'ni bu e'lonni savdo markazida eshitishimiz mumkin. У администратора магазина можно взять свой потерянный телефон. Ya'ni do'kon ma'muridan yo'qolgan telefonni olish mumkin. 5-chi vazifa. Прочитайте киноафишу и выберите правильный ответ. Film afishasini o'qing va to'g'ri javobni tanlang. С 3 марта смотрите фильм о победах российских спортсменов. 3 martdan boshlab rus sportchilarining g'alabalari haqidagi filmni tomosha qiling. Новый фильм снят о спорте. Yangi film sport haqida olingan. 6-chi vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni belgilang. Меня зовут Дамир. Вчера у меня был выходной. Я со своей семьей хорошо отдохнул. Днем мы были в парке, а вечером решили поужинать дома. Mening ismim Damir. Kecha dam olish kunim edi. Oilam bilan yaxshi dam oldim. Biz kunduzi parkda edik, a kechqurun kechki ovqatni uyda qilishga qaror qildik. Вчера днем Дамир и его семья были в парке. Kecha kunduzi Damir va uning oilasi parkda edi. 7-chi vazifa. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Matnni o'qing va tushirib qoldirilgan so'zni kiriting. Anvar приехал из Узбекистана. Anvar повар. Впишите нужное слово в анкету. Анкета. Как вас зовут? Меня зовут Анвар. Откуда вы приехали? Я приехал из Узбекистана. Кто вы по профессии? Я повар. Mana shu joyga
O'zbekiston so'zini yozamiz. Я приехал из Узбекистана. 8-chi vazifa. В магазине «Мебель» я купил stol. Men mebel do'konidan stol sotib oldim. 9-chi vazifa. Мой друг работает в магазине. Mening do'stim do'konda ishlaydi. Сколько тебе лет? Sening yoshing nechida? 11-chi vazifa. Врач спросил меня, как вы себя чувствуете? Doktor mendan o'zingizni qanday his qilyapsiz deb so'radi. 12-chi vazifa. 7 января в России празднуют Rождество Христово. Rossiyada 7 yanvarda Masihning tug'ilishi kuni nishonlanadi. 13-chi vazifa. В Российской Федерации находится город Владивосток. Rossiya Federatsiyasida Vladivostok shahri bor. 14-chi vazifa. Союзником СССР в годы Великой Отечественной войны была Великобритания. Ulug' Vatan urushi davrida Buyuk Britaniya SSRning ittifoqchisi bo'lgan. 15-chi vazifa. Прославленный полководец Великой Отечественной войны Жуков. Ulug' Vatan urushining mashhur qo'mondoni Жуков. Укажите флаг Российской Федерации. Ikkinchisini tanlaymiz. 17-chi vazifa. Какое право Конституция Российской Федерации гарантирует иностранному гражданину на территории Российской Федерации пользоваться родным языком? Ya'ni Rossiya Federatsiyasi Konstitutsiyasi Rossiya Federatsiyasi hududida chet el fuqarosiga qanday huquqni kafolatlaydi? O'z ona tilidan foydalanish huquqini kafolatlaydi. 18-chi vazifa. В какой форме, согласно Трудовому кодексу Российской Федерации, заключается трудовой договор? Только в письменной. Rossiya Federatsiyasi Mehnat kodeksiga muvofiq mehnat shartnomasi qanday shaklda tuziladi? Yozma ravishda. 19-chi vazifa. Вы потеряли паспорт. Куда следует обратиться? В полицию и консульство своей страны. Ya'ni, siz pasportingizni yo'qotdingiz, qayerga murojaat qilishingiz kerak? Politsiyaga va o'z mamlakatingiz konsulligiga. 20-chi vazifa. По общему правилу, срок постановки иностранного гражданина на миграционный учет составляет 7 рабочих дней. Ya'ni, umumiy qoidaga ko'ra, chet el fuqarosini migratsiya uchun ro'yxatdan o'tkazish muddati 7 ish kuni hisoblanadi. 21-chi vazifa. Наказание за нарушение иностранным гражданином или лицом без гражданства правил въезда в Российской Федерации устанавливает Кодекс Российской Федерации об административных правонарушениях. Ya'ni, chet el fuqarosi yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxs tomonidan Rossiya Federatsiyasiga kirish qoidalarini buzganlik uchun jazo Rossiya Federatsiyasining ma'muriy huquqbuzarliklar to'g'risidagi qonun bo'yicha belgilanadi. 22-chi vazifa. Иностранный гражданин, уклоняющийся от выезда из Российской Федерации по истечении срока пребывания, проживания в Российской Федерации, является незаконно находящимся на территории Российской Федерации и несет ответственность в соответствии с законодательством Российской Федерации. Верно ли это суждение? Верно.
Patent test savollarining ikkinchi variantini yechib bo'ldik. Endi hozir tekshirib chiqamiz. Mana 22 ta savoldan hammasiga to'g'ri javob berganmiz. Patent imtihonining 3-varianti. Birinchi, ikkinchi vazifalar. Прослушайте диалог и выберите правильный ответ в заданиях 1 и 2. Dialogni tinglang, birinchi va ikkinchi topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Здравствуйте. Мне нужен одноместный номер на 3 дня. К сожалению, свободных номеров нет. Dialogda shunday deyildi: Menga 3 kunga bir kishilik xona kerak. Afsuski, bo'sh xonalarimiz yo'q. Они говорят в гостинице. Ular mehmonxonada gaplashishmoqda. Вы услышали, что нет свободных номеров. Ya'ni bo'sh xonalar yo'qligini eshitdingiz. 3-4 vazifalar. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ в заданиях 3 и 4. E'lonni tinglang va 3-4 topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Внимание! Наш банк изменил время работы. Теперь банк работает до 21 часа. Diqqat! Bizning bankimiz ish vaqtini o'zgartirdi. Endi bank kechki soat 9 gacha ishlaydi. Этот банк изменил часы работы. Ya'ni ushbu bank ish vaqtini o'zgartirdi. Теперь банк будет работать до 9 часов вечера. Ya'ni endi bank kechki soat 9 gacha ishlaydi. 5-vazifa. Прочитайте объявление и выберите правильный ответ. E'lonni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Осторожно, опасная зона. Diqqat, xavfli zona. Вы можете увидеть это объявление в настройке. Siz ushbu e'lonni qurilish maydonchasida ko'rishingiz mumkin. 6-vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Меня зовут Лейла. Сегодня утром мы с сыном ходили на экскурсию по городу. Весь день была хорошая погода. Мы гуляли до самого вечера. Пришли домой поздно. Ya'ni, mening ismim Leyla. Bugun ertalab o'g'lim bilan shahar bo'ylab sayohatga chiqdik. Kun bo'yi ob-havo juda yaxshi edi. Biz kechqurungacha aylandik. Uyga kech qaytdik. Leyla вернулась домой вечером. Ya'ni, Leyla kechqurun uyga qaytdi. 7-vazifa. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Matnni o'qing va tushirib qoldirilgan so'zni kiriting. Алишер приехал из Узбекистана. Алишер водитель. Пишите нужное слово в анкету. Anketa. Ya'ni Alisher O'zbekistondan kelgan, Alisher haydovchi. So'rovnomaga kerakli so'zni kiriting. Anketa. Как вас зовут? Меня зовут Алишер. Откуда вы приехали? Я приехал из Узбекистана. Кто вы по профессии? Я водитель. Mana shu joyga водитель so'zini yozamiz. 8-vazifa. Александр Сергеевич Пушкин родился летом 6 июня. Александр Сергеевич Пушкин yozda 6 iyun kuni tug'ilgan. 9-vazifa. Я люблю слушать хорошую музыку. Men yaxshi musiqa tinglashni yaxshi ko'raman. 10-vazifa. Скажите,
У вас есть семья? Aytingchi, sizning oilangiz bormi? 11 vazifa. Вы не можете работать в России, потому что не получили разрешение на работу. Siz Rossiyada ishlay olmaysiz, chunki siz ishlash uchun ruxsatnoma olmagansiz. 12 vazifa. 23 февраля в России празднуют День защитника Отечества. Vatan himoyachilari kuni Rossiyada 23 fevral kuni nishonlanadi. 13 vazifa. Какой город Российской Федерации называют второй столицей России? Санкт-Петербург. Ya'ni Rossiya Federatsiyasining qaysi shahri Rossiyaning ikkinchi poytaxti deb ataladi? Sankt-Peterburg. 14 vazifa. Великая Отечественная война окончилась в 1945 году. Ya'ni Ulug' Vatan urushi 1945-yilda tugagan. 15 vazifa. Содружество независимых государств СНГ было создано в 1991 году. Ya'ni Mustaqil Davlatlar Hamdo'stligi 1991 tashkil etildi. Укажите флаг Российской Федерации. Ikkinchisini tanlaymiz. 17 vazifa. Какое право Конституция Российской Федерации гарантирует иностранному гражданину на территории Российской Федерации? Трудиться и выбирать роды занятий. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi Konstitutsiyasi Rossiya Federatsiyasi hududida chet el fuqarosiga qanday huquqni kafolatlaydi? Ishlash va kasb tanlash huquqini kafolatlaydi. 18 vazifa. Имеет ли иностранный гражданин право приобретать недвижимое имущество на территории Российской Федерации? Имеет. Ya'ni chet el fuqarosi Rossiya Federatsiyasi hududida ko'chmas mulk sotib olish huquqiga egami? Ega. 19 vazifa. Имеет ли право иностранный гражданин вступить в брак на территории Российской Федерации? Да. Javobini belgilaymiz. Chet el fuqarosi Rossiya Federatsiyasi hududida turmush qurish huquqiga egami? Ega. 20 vazifa. Какую цель въезда нужно указать в миграционной карте, чтобы получить патент? Работа javobini tanlaymiz. Ya'ni patent olish uchun migratsiya kartasida kirishning qaysi maqsadi ko'rsatilishi kerak? Ish maqsadi ko'rsatilishi kerak. 21 vazifa. Для получения патента иностранный гражданин предоставляет уполномоченную организацию документы в течение 30 календарных дней. Ya'ni patent olish uchun chet el fuqarosi hujjatlarini vakolatli tashkilotga qancha vaqtda taqdim etishi kerak? 30 kun ichida taqdim etishi kerak. 22 vazifa. Иностранный гражданин, не покинувший территорию Российской Федерации в установленный срок, подлежит депортации. Верно ли это суждение? Верно. Ya'ni belgilangan muddatda Rossiya Federatsiyasi hududidan chiqib ketmagan chet el fuqarosi deportatsiya qilinishi kerak. Bu hukm to'g'rimi? To'g'ri. Endi посмотреть результат. Biz 22 savoldan hammasiga to'g'ri javobni belgiladik. 4-variant. Birinchi, ikkinchi vazifalar. Прослушайте диалог и выберите правильный ответ в заданиях 1 и 2. Антон,
Дай мне, пожалуйста, телефон. Мне нужно срочно позвонить в больницу. Конечно, возьми. А где твой телефон? Вчера потеряла его. Dialogda shunday deyildi: Anton, menga telefoningni berib tur iltimos. Shifoxonaga zudlik bilan qo'ng'iroq qilishim kerak. Ha, albatta, ma'qul. A seni telefoning qayerda? Kecha yo'qotib qo'ydim. Вы слышите разговор друзей? Siz do'stlarning gaplashayotganini eshitdingiz. Что сделал Антон? Он дал мобильный телефон. Anton nima qildi? U telefonini berdi. 3-4 topshiriqlar. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ в заданиях 3 и 4. E'lonni tinglang va 3-4 topshiriqlardagi to'g'ri javobni belgilang. Уважаемые покупатели, кассы номер 3 и 5 временно не принимают к оплате банковские карты. Приносим извинения за причиненные неудобства. E'londa shunday deyildi: Hurmatli xaridorlar, 3 va 5 kassalar vaqtinchalik bank kartalarini qabul qilmaydi. Keltirilgan noqulaylik uchun uzr so'raymiz. Объявление можно услышать в магазине. Bunday e'lonni do'konda eshitishimiz mumkin. Кассы номер 3 и 5 принимают только наличные деньги. Ya'ni 3 va 5 kassalar faqat naqd pulni qabul qiladi, chunki e'londa eshitdikki, 3 va 5 kassalar vaqtinchalik bank kartalarini qabul qila olmaydi. 5 vazifa. Прочитайте объявление и выберите правильный ответ. Место для инвалидов, лиц пожилого возраста и пассажиров с детьми. Ya'ni e'lonni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. E'londa shunday deyilgan edi: Nogironlar, qariyalar va bolali yo'lovchilar uchun joylar. Вы можете увидеть это объявление в транспорте. Bunday e'lonni qayerda ko'rishimiz mumkin? Bunday e'lonni transportda ko'rishimiz mumkin. 6 vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Анвару 20 лет. Он приехал из Узбекистана. Дома он учился и помогал отцу продавать фрукты на базаре. Его брат работает дворником. Анвар планирует работать на стройке. Он хочет строить дома и школы. Matnda shunday deyilgan edi: Anvar 20 yoshda. U O'zbekistondan kelgan. U uyda ham o'qib, ham otasiga bozorda meva sotishga yordam bergan. Uning akasi farrosh bo'lib ishlaydi. Anvar qurilish maydonchasida ishlashni rejalashtirmoqda. U uylar va maktablar qurmoqchi. Кем будет работать Anvar? Строителем. Anvar kim bo'lib ishlamoqchi? Quruvchi bo'lib. 7 vazifa. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Matnni o'qing va tushirib qoldirilgan so'zni kiriting. Muslim Ibragimov хочет получить работу курьера. Пишите нужное слово в его заявление. Заявление. Ya'ni Muslim Ibragimov kuryer sifatida ish topmoqchi. Uning arizasiga kerakli so'zni yozing. Заявление. Ariza. Прошу принять меня на работу на должность курьера. Mana shu joyga kuryera so'zini yozamiz. Ya'ni meni kuryer sifatida ishga olishingizni so'rayman.
Sakkizinchi vazifa. Станция метро находится здесь? Нет, там. Ya'ni metro bekati shu yerda joylashganmi? Yo'q, u yerda. To'qqizinchi vazifa. Моя сестра работает в больнице врачом. Mening opam kasalxonada shifokor bo'lib ishlaydi. 10-chi vazifa. Извините, это ваши документы? Ваши javobini belgilaymiz. Ya'ni, kechirasiz, bu sizni hujjatlaringizmi? degan ma'noni bildiradi. 11-chi vazifa. Скажите, пожалуйста, где naходится поликлиника? Klinika qayerda joylashganini aytib yuboring iltimos, degan ma'noni bildiradi. 12-chi vazifa. День Победы в России отмечают 9 мая. Rossiyada G'alaba kuni 9-mayda nishonlanadi. 13-chi vazifa. Какой из этих городов находится в России? Novosibirsk. Ya'ni ushbu shaharlardan qaysi biri Rossiyada joylashgan? Novosibirsk shahrini tanlaymiz. 14-chi vazifa. Договор о принятии Республики Крым и город Севастополя в состав России подписал Putin. Ya'ni Qrim Respublikasi va Sevastopolni Rossiyaga qabul qilish to'g'risidagi bitimni kim imzoladi? Putinni tanlaymiz. 15-chi vazifa. Создание Содружества независимых государств СНГ участвовал Boris Yeltsin. Ya'ni Mustaqil davlatlar hamdo'stligini tashkil etishda Boris Yeltsin ishtirok etgan. 16-chi vazifa. Укажите герб Российской Федерации. Birinchisini tanlaymiz. 17-chi vazifa. Иностранный гражданин, проживающий на территории Российской Федерации, имеет право на территории Российской Федерации говорить на родном языке. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi hududida yashovchi chet el fuqarosi Rossiya Federatsiyasi hududida o'z ona tilida gapirish huquqiga ega. 18-chi vazifa. Иностранный гражданин в Российской Федерации обязан однократно пройти дактилоскопическую регистрацию и фотографирование при получении разрешения на работу. Ya'ni Rossiya Federatsiyasida chet el fuqarosidan bir martalik barmoq izlarini topshirishi va ishlash uchun ruxsatnoma olish uchun suratga tushishi talab qilinadi. 19-chi vazifa. Куда следует обратиться человеку, если его ограбили? Полицию. Ya'ni agar biror kishini tunab ketishsa, qayerga murojaat qilishi kerak? Politsiyaga. 20-chi vazifa. При въезде в РФ необходимо получить и заполнить миграционную карту. Ya'ni Rossiya Federatsiyasiga kirishda siz migratsion kartasini olishingiz va to'ldirishingiz kerak. 21-chi vazifa. Иностранный гражданин совершил преступление на территории Российской Федерации. Каким кодексом регулируется ответственность за него? Уголовным кодексом Российской Федерации. 22-chi vazifa. Иностранный гражданин будет депортирован в случае нарушения срока обращения за патентом или разрешением на работу. Верно ли это суждение? Неверно. Ya'ni chet el fuqarosi patent yoki ishlash uchun ruxsatnoma olish uchun ariza berish muddatini buzgan taqdirda deportatsiya qilinadi. Bu hukm to'g'rimi? Noto'g'ri javobini belgilaymiz.
Shunday qilib, 4-variantning 22 ta savolini yechib bo'ldik. Endi посмотреть rezultat tugmasini bosamiz. Mana 22 ta savoldan hammasiga to'g'ri javob berganmiz. Patent imtihoniga tayyorlanishning 5-varianti. Birinchi-ikkinchi vazifalar. Прослушайте диалог и выберите правильный ответ в заданиях 1 и 2. Dialogni tinglang va birinchi-ikkinchi topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Скажите, пожалуйста, где лежат овощи? Идите туда. Овощи справа. Рядом соки. Audioda shunday deyildi. Sabzavotlarning qayerda turganligini aytib yuboring, iltimos. Anavi yerga boring. Sabzavotlar sharbatlar yonida, o'ng tomonda. Они говорят в магазине. Ular do'konda suhbatlashmoqda. Покупатель хочет купить овощи. Ya'ni xaridor sabzavotlar sotib olmoqchi. 3-4 vazifalar. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ в заданиях 3 и 4. Ya'ni e'lonni tinglang va 3-4 topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Уважаемые посетители, на 5-м этаже нашего торгового центра работают кафе и детская комната. E'londa shunday deyildi. Hurmatli mehmonlar, bizning savdo markazimizning 5-qavatida kafe va bolalar xonasi ishlamoqda. Вы можете услышать это объявление в магазине. Siz bu e'lonni do'konda eshitishingiz mumkin. В торговом центре можно пообедать на 5-м этаже. Ya'ni savdo markazining 5-qavatida ovqatlanishingiz mumkin. 5-vazifa. Прочитайте объявление и выберите правильный ответ. Уважаемые пассажиры, выход к поездам в конце зала номер 1. Hurmatli yo'lovchilar, poyezdlarga chiqish 1-zalning oxirida. Такое объявление можно прочитать на вокзале. Ya'ni bunday e'lonni temir yo'l vokzalida o'qishimiz mumkin. 6-vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Меня зовут Юля. Я работаю в аптеке несколько месяцев. Это трудная, но интересная работа. Часто я помогаю выбрать лекарства. Каждому покупателю я говорю: будьте здоровы. Mening ismim Yulia. Men bir necha oydan beri dorixonada ishlayman. Bu qiyin, ammo qiziqarli ish va men tez-tez dori tanlashda yordam beraman. Men har bir mijozga sog' bo'ling deb aytaman. Yulia работает в аптеке недавно. Yulia dorixonada yaqindan beri ishlaydi. 7-vazifa. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Matnni o'qing va tushirib qoldirilgan so'zni kiriting. Muhammad Turdiyev со своей женой приехал в Россию. Muhammad Turdiyev va uning rafiqasi Rossiyaga kelishgan. Пишите нужное слово в его анкету. Uning anketasiga kerakli so'zni kiriting. Анкета. Возраст 30 лет. Семейное положение. Женат. Ya'ni yoshi 30da, oilaviy holati uylangan. Mana shu joyga женат so'zini yozamiz. 8-vazifa. В магазине фрукты и овощи я купил яблоки. Ya'ni men meva va sabzavotlar do'konidan
olma sotib oldim. 9 vazifa. Вчера мы отдыхали в парке. Kecha biz parkda dam oldik. 10 vazifa. Моя подруга сейчас учится. Она будет поваром. Ya'ni dugonam hozir o'qiydi, u oshpaz bo'ladi. 11 vazifa. Ты смотрел, какая завтра будет погода? Ertaga qanday ob-havo bo'lishini ko'rdingmi? deb so'ralyapti. 12 vazifa. День России в России отмечают 12 июня. Rossiya kuni Rossiyada 12 iyun kuni nishonlanadi. 13 vazifa. В России находится город Samara. Samara shahri Rossiyada joylashgan. 14 vazifa. В 1945 году советские войска взяли Берлин. Ya'ni 1945-yilda Sovet qo'shinlari Berlinni qo'lga olishgan. 15 vazifa. В 1961 году совершил полет в космос Гагарин. Ya'ni Gagarin 1961-yilda kosmosga uchgan. 16 vazifa. Укажите герб Российской Федерации. Ikkinchisini tanlaymiz. 17 vazifa. Какое право Конституция Российской Федерации гарантирует иностранному гражданину на территории Российской Федерации? Birincisini tanlaymiz. Знакомиться с документами и материалами, непосредственно затрагивающими его права и свободы. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi Konstitutsiyasi Rossiya Federatsiyasi hududida chet el fuqarosiga qanday huquqni kafolatlaydi? Uning huquq va erkinliklariga bevosita daxldor bo'lgan hujjatlar va materiallar bilan tanishish huquqini kafolatlaydi. 18 vazifa. Право на медицинскую помощь для иностранных граждан обеспечивается законодательством Российской Федерации. Ya'ni chet el fuqarolariga tibbiy yordam ko'rsatish huquqi Rossiya Federatsiyasi qonunlari asosida taqdim etiladi. 19 vazifa. Иностранному гражданину исполнилось 18 лет. Может ли он осуществлять трудовую деятельность на территории Российской Федерации? Да. Ya'ni chet el fuqarosi 18 yoshga to'ldi. U Rossiya Federatsiyasi hududida ishlashi mumkinmi? Ha javobini belgilaymiz. 20 vazifa. Когда должен покинуть территорию Российской Федерации временно пребывающий иностранный гражданин? По истечении срока временного пребывания, установленного федеральным законом. Ya'ni vaqtinchaga kelgan chet el fuqarosi Rossiya Federatsiyasi hududini qachon tark etishi kerak? Federal qonun bilan belgilangan vaqtincha qolish muddati tugagandan so'ng tark etishi kerak. 21 vazifa. Если иностранный гражданин нарушил правила постановки на миграционный учет, то он привлекается к ответственности administrativной. Ya'ni chet el fuqarosi migratsiya ro'yxatidan o'tish qoidalarini buzgan bo'lsa, u ma'muriy javobgarlikka tortiladi. 22 vazifa. Нарушение правил пересечения государственной границы Российской Федерации лицами и транспортными средствами влечет наложение административного штрафа. Верно ли это утверждение? Верно.
Ya'ni Rossiya Federatsiyasining davlat chegarasini shaxslar va transport vositalari tomonidan kesib o'tish qoidalarini buzish ma'muriy jarima solishga olib keladi. Bu bayonot to'g'rimi? To'g'ri. Shunday qilib, 5-variantning 22 savoliga to'g'ri javob berdik. 6-variant. Birinchi, ikkinchi vazifalar. Прослушайте диалог и выберите правильный ответ в заданиях 1 и 2. Dialogni tinglang va birinchi, ikkinchi topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Здравствуйте. Я могу сегодня открыть счет? Пожалуйста, паспорт и миграционную карту. Audioda shunday deyildi: Assalomu alaykum. Men bugun hisob raqami ocha olamanmi? Pasport va migratsiya kartangizni bering. Они говорят в банке. Ular bankda suhbatlashmoqda. С собой надо иметь миграционную карту. O'zingiz bilan migratsiya kartasi bo'lishi kerak. 3-4 vazifalar. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ в заданиях 3 и 4. На втором этаже нашего торгового центра открылся новый магазин мужской одежды. Сегодня скидка 20%. E'londa shunday deyildi: Savdo markazimizning 2-qavatida erkaklar kiyimlari do'koni ochildi. Bugun 20% chegirma bo'ladi. В новом магазине можно купить одежду для мужчин. Ya'ni, siz yangi do'kondan erkaklar uchun kiyim sotib olishingiz mumkin. Это объявление можно услышать в торговом центре. Bunday e'lonni savdo markazida eshitishingiz mumkin. 5-vazifa. Прочитайте объявление и выберите правильный ответ. E'lonni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Уважаемые гости, завтрак для вас будет в ресторане на 15 этаже. Hurmatli mehmonlar, nonushta 15-qavatdagi restoranda taqdim etiladi. Такое объявление можно прочитать в гостинице. Bunday e'lonni mehmonxonada o'qish mumkin. 6-vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. С 1 августа музыкальная школа принимает детей в 1 класс. Прослушивание детей строго по записи, по вторникам и четвергам с 13:00 до 16 часов. Matnda shunday deyilgan edi: 1 avgustdan boshlab musiqa maktabi bolalarni 1-sinfga qabul qiladi. Bolalarni tinglash qat'iy ravishda yozilganlik asosida seshanba va payshanba kunlari soat 13:00 dan 16:00 gacha bo'ladi. Прослушивание будет днем. Tinglash kunduzi bo'ladi. 7-vazifa. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Matnni o'qing va tushirib qoldirilgan so'zni kiriting. Ержан Тажиев приехал в Россию из Казахстана. Ему 20 лет. Ержан Тажиев Rossiyaga Qozog'istondan kelgan. U 20 yoshda. Пишите нужное слово в его анкету. Uning anketasiga kerakli so'zni kiriting. Анкета. Как вас зовут? Ержан Тажиев. Ваш возраст. Мне 20 лет. Mana shu joyga 20 so'zini yozamiz.
Sakkizinchi vazifa. Я дал свой велосипед другу. Ya'ni men velosipedimni do'stimga berdim. To'qqizinchi vazifa. Vчера они были в лесу. Ya'ni kecha ular o'rmonda bo'lishdi. 10-chi vazifa. Утром мы были в поликлинике. Ertalab poliklinikada edik. 11-chi vazifa. Мы не работаем, потому что сегодня воскресенье. Biz ishlamayapmiz, chunki bugun yakshanba. 12-chi vazifa. 23 февраля в России отмечают День защитника Отечества. Ya'ni Vatan himoyachilari kuni Rossiyada 23 kuni nishonlanadi. 13-chi vazifa. В России находится город Екатеринбург. Екатеринбург shahri Rossiyada joylashgan. 14-chi vazifa. Конституция Российской Федерации была принята в 1993 году. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi Konstitutsiyasi 1993-yil qabul qilingan. 15-chi vazifa. В 1945 году советские войска взяли Берлин. Ya'ni 1945-yilda Sovet qo'shinlari Berlinni qo'lga olishgan. 16-chi vazifa. Укажите государственный флаг Российской Федерации. Uchinchisini tanlaymiz. 17-chi vazifa. К правам иностранного гражданина в Российской Федерации относится заключение брака. Ya'ni chet el fuqarosining Rossiya Federatsiyasidagi huquqlariga nikohdan o'tish huquqi kiradi. 18-chi vazifa. Участие иностранных граждан в выборах в государственные органы не является правом. Ya'ni chet el fuqarolari davlat organlari saylovlarida ishtirok etish huquqiga ega emas. 19-chi vazifa. Иностранный гражданин потерял удостоверение личности. В какой правоохранительный орган ему следует прежде всего обратиться? В полицию. Ya'ni chet el fuqarosi shaxsiy guvohnomasini yo'qotdi. U birinchi navbatda qaysi huquqni muhofaza qilish organiga murojaat qilish kerak? Politsiyaga. 20-chi vazifa. В течение какого времени иностранный гражданин может непрерывно пребывать на территории Российской Федерации, если ему не требуется виза? 90 dней. Ya'ni viza kerak bo'lmagan chet el fuqarosi Rossiya Federatsiyasi hududida qancha vaqt uzluksiz qolishi mumkin? 90 kun. 21-chi vazifa. Принудительная высылка иностранного гражданина из Российской Федерации в случае утраты или прекращения законных оснований для его дальнейшего пребывания называется депортация. Ya'ni chet el fuqarosining Rossiya Federatsiyasida uning bu yerda qolish uchun qonuniy asoslar bo'lmagan yoki bekor qilingan taqdirda majburiy chiqarib yuborilishi deportatsiya deb ataladi. 22-chi vazifa. Уклонение от медицинского освидетельствования, предусмотренных законодательством, в случаях влечет наложение штрафа на иностранного гражданина. Верно ли это утверждение? Верно. Qonunda nazarda tutilgan hollarda tibbiy ko'rikdan o'tishdan qochish chet el fuqarosiga jarima solishga sabab bo'ladi. Bu bayonot to'g'rimi? To'g'ri. Endi посмотреть результат tugmasini bosamiz. 7-chi variant. Birinchi, ikkinchi vazifalar. Прослушайте диалог
и выберите правильный ответ в заданиях 1 и 2. Dialogni tinglang va birinchi-ikkinchi topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Здравствуйте. У вас есть это лекарство? Вот мой рецепт. Да, есть. Стоит 150 рублей. Audioda shunday deyildi: Sizda mana bu dori bormi? Mana mening retseptim. Ha, bor. 150 рублей turadi. Они говорят в аптеке. Ular dorixonada suhbatlashmoqda. Это лекарство стоит 150 рублей. Dori 150 рублей turadi. 3-4 vazifalar. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ в заданиях 3 и 4. E'lonni tinglang va 3-4 topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Хорошая работа для студентов. Компании Вест нужны курьеры. Подайте заявление, заполните анкету, и работа ваша. Audioda shunday deyildi: Talabalar uchun yaxshi ish. Vest kompaniyasiga kuryerlar kerak. Ariza topshiring, anketa to'ldiring va ish sizniki bo'ladi. Вы слышите объявление о работе. Siz ish haqidagi e'lonni eshitdingiz. Компания Вест предлагает работу курьера молодым людям. Vest kompaniyasi yoshlarni kuryerlikka ishga taklif qiladi. 5-vazifa. Прочитайте объявление и выберите правильный ответ. E'lonni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Уважаемые родители, при входе в здание надевайте, пожалуйста, бахилы. Hurmatli ota-onalar, iltimos, binoga kirishda poyabzal qoplamalarni kiying. Такое объявление можно прочитать в детском саду. Siz bunday e'lonni bolalar bog'chasida o'qishingiz mumkin. 6-vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Меня зовут Татьяна. Я работаю воспитателем в детском саду. Вчера мы вместе с моей группой готовились к концерту для родителей. Дети учили песню о маме. Mening ismim Tatyana. Men bolalar bog'chasida tarbiyalovchi bo'lib ishlayman. Kecha men va mening guruhim ota-onalar uchun konsertga tayyorgarlik ko'rdik. Bolalar onalari haqida qo'shiq o'rgandilar. На концерте дети будут петь. Ya'ni bolalar konsertda kuylashadi. Matnda o'qidik, bolalar onalari haqida qo'shiq o'rganishgan. Shuning uchun pet javobini, ya'ni kuylash javobini tanlaymiz. 7-vazifa. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Matnni o'qing va tushirib qoldirilgan so'zni kiriting. Айгуль Мусаева будет работать в кафе. Она очень любит свою профессию повара. Oygul Musayeva kafeda ishlaydi. U oshpazlik kasbini juda yaxshi ko'radi. Пишите нужное слово в ее заявление. Uning arizasiga kerakli so'zni yozing. Заявление. Ariza. Прошу принять меня на должность повара. Iltimos, meni oshpazlik lavozimiga qabul qiling. Mana shu joyga повара so'zini yozamiz. На должность повара. 8-vazifa. Сегодня четверг, завтра будет пятница. Bugun payshanba, ertaga juma bo'ladi.
To'qqizinchi vazifa. Назовите, пожалуйста, ваш адрес. Iltimos, manzilingizni ayting. 10-chi vazifa. Познакомьтесь, это моя сестра. Она врач. Tanishing, bu meni singlim. U shifokor. 11-chi vazifa. Мы сегодня много работали, поэтому я хочу спать. Bugun biz juda ko'p ishladik, shuning uchun uxlashni xohlayman. 12-chi vazifa. 8 марта в России отмечают Международный женский день. 8 mart kuni Rossiyada Xalqaro xotin-qizlar kuni nishonlanadi. 13-chi vazifa. В России находится город Rostov-на-Дону. Rostov-na-Donu shahri Rossiyada joylashgan. 14-chi vazifa. Договор о принятии Республики Крым и города Севастополя в состав России был подписан в 2014 году. Ya'ni Qrim Respublikasi va Sevastopol shahrini Rossiya tarkibiga kirishi to'g'risidagi bitim 2014-yilda imzolangan. 15-chi vazifa. В 1941 году на СССР напали войска Германии. 1941-yilda Germaniya qo'shinlari SSSRga hujum qilgan. 16-chi vazifa. Укажите государственный флаг Российской Федерации. Uchinchisini tanlaymiz. 17-chi vazifa. К правам иностранного гражданина в Российской Федерации относится свободный труд. Ya'ni Rossiya Federatsiyasida chet el fuqarolarining huquqlariga erkin mehnat qilish kiradi. 18-chi vazifa. Прохождение дактилоскопической регистрации и фотографирование иностранного гражданина в Российской Федерации при получении разрешения на работу – это обязанность. Ya'ni ishlash uchun ruxsatnoma olish paytida barmoq izlarini ro'yxatdan o'tkazish va Rossiya Federatsiyasida chet el fuqarosini suratga olinishi majburiyatdir. 19-chi vazifa. Иностранному гражданину исполнился 21 год. Может ли он вести трудовую деятельность на территории Российской Федерации? Да. Ya'ni chet el fuqarosi 21 yoshga to'ldi. U Rossiya Federatsiyasi hududida ish faoliyatini olib borishi mumkinmi? Ha javobini belgilaymiz. 20-chi vazifa. При каком условии продлевается срок временного пребывания иностранного гражданина? При выдаче разрешения на работу. Ya'ni chet el fuqarosining vaqtincha qolish muddati qanday shart bilan uzaytiriladi? Ishlash uchun ruxsatnoma olganda uzaytiriladi. Ya'ni patentiga qancha vaqt uchun pul to'lasa va qonunlarni buzmasdan yursa, registratsiyasi uzaytiriladi. 21-chi vazifa. В каком случае иностранному гражданину может быть не разрешен въезд в Российскую Федерацию? При сообщении заведомо ложных сведений о себе. Ya'ni qanday holatda chet el fuqarosiga Rossiya Federatsiyasiga kirishga ruxsat berilmasligi mumkin? Agar u o'zi haqida yolg'on ma'lumot bersa, ruxsat berilmasligi mumkin. 22-chi vazifa. Осуществление иностранным гражданином трудовой деятельности в Российской Федерации без разрешения на работу либо патента влечет наложение административного штрафа. Верно ли это утверждение? Верно. Ya'ni chet el fuqarosining Rossiya Federatsiyasida ishlash uchun ruxsatnomasiz yoki patentsiz ishga joylashishi ma'muriy jarima solishga sabab bo'ladi. Bu bayonot to'g'rimi? To'g'ri.
Endi посмотреть rezultat tugmasini bosamiz. 22 ta savoldan hammasiga to'g'ri javob berganmiz. 8-variant. Birinchi, ikkinchi vazifalar. Прослушайте диалог и выберите правильный ответ в заданиях 1 и 2. Dialogni tinglang va birinchi, ikkinchi topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Дайте, пожалуйста, белый хлеб, сахар, чай и пакет. Пожалуйста, с вас 300 рублей. Audioda shunday deyildi: Menga oq non, shakar, choy va paket bering iltimos. Marhamat, sizdan 300 rubley bo'ladi. Они говорят в магазине. Ular do'konda suhbatlashishmoqda. Продукты стоят 300 rubley. Mahsulotlar 300 rubley turadi. 3-4 topshiriqlar. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ в заданиях 3 и 4. E'lonni tinglang va 3-4 topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Внимание! Самолет Екатеринбург-Москва опаздывает на 2 часа и будет в Москве в 17 часов. E'londa shunday deyildi: Diqqat! Yekaterinburg-Moskva samolyoti 2 soatga kechikadi. Samolyot Moskvaga 17:00 da uchib keladi. Samolyot летит из Екатеринбурга. Samolyot Yekaterinburgdan uchib kelmoqda. Samolyot прилетает в Москву в 17 часов. Samolyot Moskvaga 17:00 da uchib keladi. 5-vazifa. Прочитайте объявление и выберите правильный ответ. E'lonni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Уважаемые пассажиры, в связи с ремонтом выход в город через центральный вход. Hurmatli yo'lovchilar, ta'mirlash ishlari tufayli shaharga chiqish asosiy kirish orqali amalga oshiriladi. Такое объявление можно прочитать на вокзале. Bunday e'lonni vokzalda o'qishimiz mumkin. 6-vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Меня зовут Светлана. Я много лет работаю в школьной столовой. Мне нравится готовить для детей вкусную еду. Дети всегда говорят нам спасибо. Mening ismim Svetlana. Men ko'p yillardan beri maktab oshxonasida ishlayman. Men bolalar uchun mazali taom pishirishni yaxshi ko'raman. Bolalar har doim bizga rahmat deyishadi. Svetlana работает поваром. Svetlana oshpaz bo'lib ishlaydi. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Matnni o'qing va yetishmayotgan so'zni kiriting. Mahmud Sultanov приехал работать строителем в Россию из Узбекистана. Mahmud Sultonov Rossiyaga quruvchi bo'lib ishlash uchun O'zbekistondan kelgan. Впишите нужное слово в его заявление. Uning arizasiga kerakli so'zni yozing. Заявление об оформлении разрешения на работу. Ishga ruxsatnoma rasmiylashtirish uchun ariza. Ваше имя Mahmud, ваша фамилия Sultanov. Mana shu joyga Sultanov so'zini yozamiz. 8-vazifa. Она очень хорошо говорит по-русски. U rus tilida juda yaxshi gapiradi. 9-vazifa.
У тебя новые часы? Можно посмотреть? Soating yangimi? Ko'rsam bo'ladimi? 10-chi vazifa. Завтра мы первый раз идем на работу. Ertaga biz birinchi marta ishga boramiz. 11-chi vazifa. Она спросила, сколько стоит билет на автобус. U avtobus chiptasi qancha turadi deb so'radi. 12-chi vazifa. День народного единства в Россию отмечают 4 ноября. Rossiyada Milliy birlik kuni 4 noyabrda nishonlanadi. 13-chi vazifa. В России находится город Омск. Omsk shahri Rossiyada joylashgan. 14-chi vazifa. Договор о принятии Республики Крым и города Севастополя в состав России был подписан в 2014 году. Ya'ni Qrim Respublikasi va Sevastopol shahrini Rossiya tarkibiga qabul qilish to'g'risidagi bitim 2014-yilda imzolangan. 15-chi vazifa. Жуков – это военачальник. Жуков – harbiy qo'mondon. 16-chi vazifa. Укажите государственный герб Российской Федерации. Uchinchisini tanlaymiz. 17-chi vazifa. Конституция Российской Федерации устанавливает равенство прав мужчин и женщин. Rossiya Federatsiyasi Konstitutsiyasi erkaklar va ayollar huquqlarini tengligini belgilaydi. 18-chi vazifa. Иностранные граждане в Российской Федерации могут поступить на военную службу по контракту. Rossiya Federatsiyasida chet el fuqarolari shartnoma asosida harbiy xizmatga yollanishlari mumkin. 19-chi vazifa. Иностранному гражданину исполнилось 18 лет, при каком условии он может устроиться на работу. При наличии патента или разрешения на работу. Chet el fuqarosi 18 yoshga to'ldi. U qanday sharoitlarda ishga kirishi mumkin? Agar patent yoki ishlash uchun ruxsatnomasi bo'lsa, ishga kirishi mumkin. 20-chi vazifa. Каким документом определяется срок временного пребывания иностранного гражданина на территории Российской Федерации? Vizay. Ya'ni chet el fuqarosining Rossiya Federatsiyasi hududida vaqtincha bo'lish muddatini qanday hujjat belgilaydi? Viza asosida belgilanadi. 21-chi vazifa. В каком случае иностранному гражданину может быть ограничен въезд на территорию Российской Федерации? Задержание по подозрению в преступлении. Qanday holatda chet el fuqarosining Rossiya Federatsiyasi hududiga kirishi cheklanishi mumkin? Jinoyat sodir etganligi bo'yicha gumonlanib hibsga olinsa. 22-chi vazifa. Иностранные граждане, лица без гражданства и иностранные юридические лица, совершившие на территории Российской Федерации административные правонарушения, подлежат административной ответственности на общих основаниях. Верно ли это утверждение? Верно. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi hududida ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan chet el fuqarolari, fuqaroligi bo'lmagan shaxslar va xorijiy yuridik shaxslar umumiy asosda ma'muriy javobgarlikka tortiladilar. Bu bayonot to'g'rimi? To'g'ri. Endi посмотреть результат tugmasini bosamiz. 8-chi variantning 22 ta savolini hammasiga to'g'ri javob berdik. Shunday qilib 8-chi variantni ham tugatdik. 9-chi variant. Birinchi, ikkinchi vazifalar. Прослушайте диалог и выберите правильный ответ в заданиях 1 и 2.
Dialogni tinglang va birinchi va ikkinchi topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Извините, где здесь вход в метро? Видите белое здание? Справа от него. Audioda shunday deyildi: Kechirasiz, bu yerda metroga kirish qayerda joylashgan? Oq binoni ko'ryapsizmi? O'sha binoning o'ng tomonida. Они говорят на улице. Ular ko'chada gaplashishmoqda. Вход в метро справа от белого здания. Metroga kirish oq binoning o'ng tomonida. 3-4 vazifalar. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ в заданиях 3 и 4. E'lonni tinglang va 3-4 topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Внимание! Поезд из Казани в Самару опаздывает на 2 часа и будет в Самаре в час дня. Diqqat! Kazandan Samaraga ketayotgan poyezd 2 soatga kechikmoqda. U Samaraga kunduzi soat 1da keladi. Poyezd едет из Казани. Poyezd Kazandan kelmoqda. Poyezd приезжает в Самару час дня. Poyezd Samaraga kunduzi soat 1da yetib keladi. 5 vazifa. Прочитайте объявление и выберите правильный ответ. E'lonni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Уважаемые пассажиры, провоз мелких домашних животных в общественном транспорте возможен только в переноске. Hurmatli yo'lovchilar, kichik uy hayvonlarini jamoat transportida tashish faqat maxsus tashuv vositalari orqali amalga oshiriladi. Такое объявление можно прочитать в автобусе. Bunday e'lonni avtobusda o'qish mumkin. 6 vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Меня зовут Анастасия Сергеевна. Я стоматолог. Часто люди боятся зубных врачей. Я всегда спокойно спрашиваю о проблеме и только потом начинаю лечение. Matnda shunday deyilgan edi: Mening ismim Anastasiya Sergeyevna. Men tish shifokoriman. Odamlar ko'pincha tish shifokorlaridan qo'rqishadi. Men har doim xotirjamlik bilan muammo haqida so'rayman va shundan keyingina davolashni boshlayman. Анастасия Сергеевна работает в поликлинике. Анастасия Сергеевна poliklinikada ishlaydi. 7 vazifa. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Matnni o'qing va kerakli so'zni yozing. Nizora Salihova замужем и вместе с мужем приехала в Россию. Nizora Salihova turmushga chiqqan va u turmush o'rtog'i bilan Rossiyaga kelgan. Впишите нужное слово в ее заявление. Uning arizasiga kerakli so'zni yozing. Заявление об оформлении разрешения на работу. Ishga ruxsatnoma rasmiylashtirish uchun ariza. Familiya Salihova, семейное положение замужем. Mana shu joyga замужем so'zini yozamiz. 8 vazifa. По вечерам я люблю смотреть по телевизору футбол. Kechqurun televizorda futbol tomosha qilishni yaxshi ko'raman. 9 vazifa. Ты помнишь, какой сегодня день? Bugun qanaqa kunligi esingdami? 10 vazifa. Они приехали в Тверь в марте.
Ular Tverga martda kelishgan. 11-vazifa. Напишите в анкете, где вы живете в настоящее время. Hozirda qayerda yashayotganingizni anketaga yozing. 12-vazifa. Международный женский день в России отмечают 8 marta. Rossiyada Xalqaro xotin-qizlar kuni 8 mart kuni nishonlanadi. 13-vazifa. В России находится город Красноярск. Krasnoyarsk shahri Rossiyada joylashgan. 14-vazifa. Содружество независимых государств СНГ было создано в 1991 году. Mustaqil davlatlar hamdo'stligi 1991-yilda tashkil etilgan. Gagarin — это первый космонавт. Yuriy Alexeyevich Gagarin bu birinchi kosmonavt. 16-vazifa. Укажите государственный герб Российской Федерации. Ikkinchisini tanlaymiz. 17-vazifa. Услуги по медицинскому страхованию распространяются на застрахованных иностранных граждан. Ya'ni tibbiy sug'urta xizmatlari Rossiya Federatsiyasida sug'urtalangan xorijiy fuqarolar uchun nisbatan qo'llaniladi. 18-vazifa. Право на свободу вероисповедания распространяется на иностранных граждан, законно находящихся на территории Российской Federatsiyasi. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi hududida qonuniy ravishda yashovchi chet el fuqarolari din erkinligi huquqidan foydalanadilar. 19-vazifa. Иностранный гражданин испытывает острую боль. Каким правом он обладает в данной ситуации? На бесплатную медицинскую помощь. Ya'ni chet el fuqarosi kuchli og'riq his qilmoqda. Bu vaziyatda uning qanday huquqi bor? Bepul tibbiy yordam olish huquqiga ega. 20-vazifa. Может ли быть сокращен срок пребывания иностранного гражданина на территории Российской Федерации? Срок сокращается в случае неразрешения въезда на территорию Российской Federatsiyasi. Chet el fuqarosining Rossiya Federatsiyasi hududida bo'lish muddati qisqartirilishi mumkinmi? Rossiya Federatsiyasi hududiga kirishga ruxsat berilmagan taqdirda muddat qisqartiriladi. 21-vazifa. При пересечении государственной границы Российской Федерации иностранный гражданин должен предъявить действительные документы, удостоверяющие личность. Ya'ni Rossiya Federatsiyasining davlat chegarasini kesib o'tishda chet el fuqarosi shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarni taqdim etishi shart. 22-vazifa. Въезд в Российскую Федерацию может быть запрещен иностранным гражданам в случае неоднократного 2 или более раза в течение 3 лет привлечения к административной ответственности. Верно ли это утверждение? Верно. Ya'ni Rossiya Federatsiyasiga kirish chet el fuqarolariga ma'muriy javobgarlikka tortilgandan keyin 3 yil ichida takrorlangan, ya'ni 2 yoki undan ortiq marta takrorlangan taqdirda taqiqlanishi mumkin. Bu bayonot to'g'rimi? To'g'ri. Shunday qilib, patent imtihonining 9-variantini tugatdik. 10-variant. Birinchi, ikkinchi vazifalar. Прослушайте диалог и выберите правильный ответ в заданиях 1 и 2. Dialogni tinglang va birinchi, ikkinchi topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Скажите, здесь есть банкомат? Вот магазин сумки, а справа от него банкомат.
Dialogda shunday deyildi. Aytingchi, bu yerda bankomat bormi? Sumkalar do'konining o'ng tomonida bankomat bor. Они говорят в торговом центре. Ular savdo markazida gaplashishmoqda. Она хочет получить деньги. U bankomatdan pul olmoqchi. 3-4 vazifalar. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ в заданиях 3 и 4. E'lonni tinglang va 3-4 topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Уважаемые посетители, в магазин детской одежды на 3-м этаже нашего торгового центра нужен кассир. E'londa shunday deyilgandi: Hurmatli mehmonlar, savdo markazimizning 3-etajda joylashgan bolalar kiyimlari do'koniga kassir kerak. Это объявление можно услышать в торговом центре. Bunday e'lonni savdo markazida eshitish mumkin. Нужен кассир в магазин одежды для детей. Bolalar kiyimlari do'koniga kassir kerak. 5-chi vazifa. Прочитайте объявление и выберите правильный ответ. E'lonni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. 15 апреля 18 часов в классе номер 2 пройдет собрание родителей будущих первоклассников. 15 aprel kuni soat 6da 2-raqamli sinfda bo'lajak 1-sinf o'quvchilarining ota-onalari bilan majlis bo'lib o'tadi. Такое объявление можно прочитать в школе. Bunday e'lonni maktabda o'qish mumkin. 6-chi vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Меня зовут Булат. Моя работа – это доставка продуктов. Думаете, это просто без машины? Нужно быть очень организованным, быстро ездить на велосипеде, а еще хорошо знать город. Mening ismim Bulat. Mening ishim oziq-ovqat yetkazib berish hisoblanadi. Sizningcha mashinasiz bu osonmi? Siz juda tartibli bo'lishingiz, velosipedda tez yurishingiz va shaharni yaxshi bilishingiz kerak bo'ladi. Bulat возит продукты на велосипеде. Bulat oziq-ovqatlarni velosipedda yetkazib beradi. 7-chi vazifa. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Matnni o'qing va kerakli so'zni kiriting. Obor Nabiyev приехал в Россию из Узбекистана. Он грузчик. Obor Nabiyev Rossiyaga O'zbekistondan kelgan. U yuk tashuvchi. Пишите нужное слово в его заявление. Uning arizasiga kerakli so'zni kiriting. Заявление об оформлении разрешения на работу. Ishga ruxsatnoma rasmiylashtirish uchun ariza. Familiya Nabiyev, professiya грузчик. Shu joyga грузчик so'zini yozamiz. 8-chi vazifa. В магазине техника вы можете купить telefon. Texnika do'konidan telefon sotib olishingiz mumkin. 9-chi vazifa. В субботу мы с друзьями гуляли по городу. Shanba kuni do'stlarim bilan shahar bo'ylab sayr qildik. 10-chi vazifa. Это мой друг. Ему 25 лет. Bu mening do'stim. U 25 yoshda. 11-chi vazifa. Извините, я не понял. Куда надо идти? Kechirasiz, qayerga borishni tushunmadim. 12-chi vazifa. Праздник весны и труда в России отмечают 1 мая.
Rossiyada bahor va mehnat bayrami 1 may kuni nishonlanadi. 13 vazifa. В России находится город Пермь. Пермь shahri Rossiyada joylashgan. 14 vazifa. В 1961 году состоялся первый в мире полет человека в космос. Ya'ni, insonning birinchi kosmosga parvozi 1961-yilda bo'lib o'tdi. 15 vazifa. В 2014 году в состав России вошел Крым. 2014-yilda Крым Rossiya tarkibiga kirdi. 16 vazifa. Укажите государственный герб Российской Федерации. Birinchisini tanlaymiz. 17 vazifa. Российская Федерация – это социальное государство, в котором создаются условия, обеспечивающие достойную жизнь и свободное развитие человека. Ya'ni Rossiya Federatsiyasi ijtimoiy davlat bo'lib, unda munosib hayot va erkin inson rivojlanishini ta'minlash uchun sharoitlar yaratilgan. 18 vazifa. Конституция Российской Федерации устанавливает обязанность иностранных граждан защищать свои права в суде. Ya'ni, Rossiya Federatsiyasi Konstitutsiyasi chet el fuqarolaridan sudda o'z huquqlarini himoya qilish majburiyatini belgilaydi. 19 vazifa. Иностранный гражданин хочет устроиться на работу санитаром. Какой документ он должен предъявить? Документ о медицинском освидетельствовании. Chet el fuqarosi farrosh bo'lib ishga kirmoqchi. U qanday hujjatni taqdim etishi kerak? Tibbiy ko'rikdan o'tganligi haqidagi hujjatini taqdim etishi kerak. 20 vazifa. Срок временного пребывания иностранного гражданина на территории Российской Федерации может быть продлен при выдаче патента. Chet el fuqarosining Rossiya Federatsiyasi hududida vaqtincha qolish muddati patent berilgandan keyin uzaytirilishi mumkin. Осуществление иностранным гражданином трудовой деятельности в Российской Федерации без разрешения на работу влечет административный штраф. Chet el fuqarosining Rossiya Federatsiyasida ishlash uchun ruxsatnomasiz ishga joylashishi ma'muriy jarimaga sabab bo'ladi. 22 vazifa. Если иностранный гражданин или лицо без гражданства имеет неснятую или непогашенную судимость за совершение умышленного преступления на территории Российской Федерации, то он может въехать в Российскую Федерацию. Верно ли это утверждение? Neverno. Agar chet el fuqarosi yoki fuqaroligi bo'lmagan shaxs Rossiya Federatsiyasi hududida qasddan jinoyat sodir etganligi uchun yechilmagan yoki hali yopilmagan sudlanganlik ishi bo'lsa, u Rossiya Federatsiyasiga kirishi mumkin. Bu bayonot to'g'rimi? Noto'g'ri. Endi посмотреть rezultat tugmasini bosamiz. 10 variantning 22 ta savolini hammasiga to'g'ri javob berganmiz. 11 variant. Прослушайте диалог и выберите правильный ответ в заданиях 1 и 2. Dialogni tinglang va birinchi-ikkinchi topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. Извините, здесь рядом есть аптека? Идите прямо. Аптека в торговом центре. Dialogda shunday deyildi: Kechirasiz, yaqin orada dorixona bormi? To'g'riga qarab yuring. Dorixona savdo markazida. Они говорят на улице. Ular ko'chada suhbatlashmoqda. Она хочет купить лекарство.
U dori sotib olmoqchi. 3-4 vazifalar. Прослушайте объявление и выберите правильный ответ в заданиях 3 и 4. E'lonni tinglang va 3-4 topshiriqlardagi to'g'ri javobni tanlang. В субботу в 5 часов на центральной площади большой детский праздник. Будут танцы, конкурсы, подарки. E'londa shunday deyildi: shanba kuni soat 5 da markaziy maydonda bolalar uchun katta bayram bo'lib o'tadi. Unda raqslar, tanlovlar, sovg'alar bo'ladi. Детский праздник будет в субботу. Bolalar bayrami shanba kuni bo'ladi. На центральной площади будет праздник для детей. Markaziy maydonda bolalar uchun bayram bo'ladi. 5-vazifa. Прочитайте объявление и выберите правильный ответ. E'lonni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Уважаемые пациенты, вы можете сделать прививку только после осмотра врача. Hurmatli bemorlar, siz faqat shifokor tekshiruvidan so'ng emlanishingiz mumkin. Такое объявление можно прочитать в поликлинике. Bunday e'lonni poliklinikada o'qish mumkin. 6-vazifa. Прочитайте текст и выберите правильный ответ. Matnni o'qing va to'g'ri javobni tanlang. Меня зовут Анна. Я работаю в школе учителем. Вчера вместе со своим классом я ходила в зоопарк. Детям все понравилось. Мы вернулись в школу к обеду. Mening ismim Anna. Men maktabda o'qituvchi bo'lib ishlayman. Men kecha sinfim bilan hayvonot bog'iga bordim. Bolalarga bu judayam yoqdi. Tushlik payti maktabga qaytdik. Вчера утром Анна была в зоопарке. Kecha ertalab Anna hayvonot bog'ida bo'lgan. 7-vazifa. Прочитайте текст и вставьте пропущенное слово. Matnni o'qing va tushirib qoldirilgan so'zni kiriting. Сегодня Амина Дадаева нашла работу кассира в магазине. Bugun Amina Dadaeva do'kondan kassir sifatida ish topdi. Пишите нужное слово в ее заявление. Uning arizasiga kerakli so'zni yozing. Заявление, ariza. Прошу принять меня на должность кассира. Mana shu joyga kassira so'zini yozamiz. 8-vazifa. Что ты делаешь в субботу и воскресенье? Shanba va yakshanba kunlari nima qilmoqchisan? 9-vazifa. Раньше она работала в кафе. Ya'ni u oldin kafeda ishlagan. 10-vazifa. Позвоните мне, пожалуйста, завтра. Позвоните мне, пожалуйста, завтра. Ya'ni ertaga menga qo'ng'iroq qiling iltimos. 11-vazifa. Он спросил, как называется эта улица? U bu ko'chaning qanday nomlanishini so'radi. 12-vazifa. 12 июня в Россию отмечают День России. Ya'ni Rossiyada 12 iyun kuni Rossiya kuni nishonlanadi. 13-vazifa. В России находится город Севастополь. Sevastopol shahri Rossiyada joylashgan. 14-vazifa. Жуков — это военачальник. Ya'ni Жуков bu harbiy qo'mondon. 15-vazifa. Конституция России была принята в 1993 году. Ya'ni Rossiya konstitutsiyasi 1993-yilda qabul qilingan. 16-vazifa.
Укажите государственный флаг Российской Федерации. Uchinchisini tanlaymiz. 17 vazifa. Иностранный гражданин Российской Федерации имеет право свободно передвигаться по территории страны. Ya'ni Rossiya Federatsiyasida chet el fuqarosi mamlakat hududida erkin harakat qilish huquqiga ega. 18 vazifa. Трудящийся иностранный гражданин в Российской Федерации обязан уплачивать налоги. Ya'ni Rossiya Federatsiyasida ishlaydigan chet el fuqarosi soliq to'lashi shart. 19 vazifa. Иностранный гражданин решил устроиться на работу. Какой договор с ним должен быть заключен? Трудовой. Ya'ni chet el fuqarosi ish topishga qaror qildi. U bilan qanday shartnoma tuzilishi kerak? Mehnat shartnomasi tuzilishi kerak. 20 vazifa. При миграционном учете нужно указать фамилию и имя. Ya'ni migratsiya ro'yxatidan o'tayotganda familiyangiz va ismingizni ko'rsatishingiz kerak. 21 vazifa. Видом наказания за нарушение правил миграционного учета является административный штраф. Ya'ni migratsiya ro'yxatidan o'tkazish qoidalarini buzganlik uchun jazo turi ma'muriy jarima hisoblanadi. 22 vazifa. К нарушителям правил пребывания на территории Российской Федерации всегда применяется административное выдворение. Верно ли это утверждение? Неверно. Ya'ni ma'muriy chiqarib yuborish har doim Rossiya Federatsiyasi hududida qolish qoidalarini buzganlarga nisbatan qo'llaniladi. Bu bayonot to'g'rimi? Noto'g'ri. Endi посмотреть rezultat tugmasini bosamiz. Shunday qilib, 11 variantning ham hamma savollariga to'g'ri javob berdik.